Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sport tarixida eng buyuk qarama-qarshilik Muhammad Ali va Jo Freyzer o'rtasidagi trilogiya hisoblanadi. Bugungi videoda mana shu haqida so'z boradi. Birinchi jang. Ali eng cho'qqiga chiqayotgan payt Freyzerni mensimayroq munosabatda bo'lgan. Jarayonning o'zida Ali adashganini tushunadi. Freyzer Alini birinchi bor nokdaunga tushiradi. Yakunda esa Freyzer Alini mag'lub etgan birinchi bokschiga aylanadi. Ikkinchi jang. Ali Freyzerga qarshi psixologik urush ochgan. Uning ichida haqoratlar, bosim, oilaviy masalalar va birinchi jang natijasini tan olmaslik kabi qurollar ishlatilgan. Trishtok nimaligini hali hech kim bilmagan. Freyzer ham, Ali esa bilgan va ustalarcha ishlatgan. Freyzer bu jarayonni yurakka yaqin olib, Alini chin yurakdan, butun vujudi bilan, tanadagi har bir to'qima darajasida yomon ko'rgan va nafratlangan. Bu tuyg'ular unga sovuqqonlik bilan tayyorgarlik ko'rishga xalaqit qilgan va Freyzer ikkinchi jangda yutqazadi. Uchinchi jang. Boks tarixidagi eng dahshatli jang. Ishoning, uning nomi Manila'dagi treyler. Bu jangning haqiqiy dahshatini his qilishingiz uchun Alining gapini keltiraman. Men hech qachon o'limga bunchalik yaqin kelmaganman. Himoya unutilgan, nafrat ustunlik qilgan. Ular 14 raund ayovsiz jang qilib, umuman madorsiz ahvolga kelishgan. Oxirgi 15-chi raund oldidan Ali o'z burchagida murabbiyga "Qo'l qopimni yech, boshqa chiday olmayman" degan. Murabbiyning aytishicha, Ali oxirgi raundga chiqmas edi, lekin aynan shu vaqt Freyzer burchagida boshqa vaziyat ro'y beradi. Murabbiy Eddi Fatch bokschining ko'zi umuman ko'rmay qolganini sezadi. Freyzerga 3ta barmog'ini ko'rsatib, "Nechta?" deb so'raydi. Jo "Bitta" degandan so'ng murabbiy jangni to'xtatadi. Oxirgi raundda urushishga kuchi qolmagan Ali g'alaba qozonadi. O'sha barmoq voqeasi bo'lmaganda kim yutishini endi hech kim bilmaydi. Jang tugashi bilan Ali Freyzerning o'g'li Marvis orqali otasidan barcha haqoratlar uchun uzr so'rashini aytadi. Bularning barchasi yolg'on deydi, ammo Freyzer uzrni qabul qilmaydi va umrining so'nggi yillarigacha Alini yomon ko'rib yashaydi. 2002-yildagina qariyalik paytida Ali shaxsan o'zi borib, buyuk raqibidan kechirim so'ragach, ular o'rtasidagi urush tugaydi. Oxirgi yillar eski samimiy do'stlik va mehr paydo bo'ladi. Freyzerning o'limidan keyin Ali yaqin insonini yo'qotgandek yig'laydi. Agar ma'lumotlarimiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Bundan-da qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'ying.